Sarvar, endi telefon qilmoqchi edim senga. Qayerda yuribsan? Qara kim keldi? O'g'lim, bolam. Qaniki? Yaqinlashmang. E, O'g'lim? O'g'lim demang mani. Sarvar, esing joyidami? Odam adasiga ham shunaqa deydimi? Jasur, san aralashma. Aqlingni yedingmi, Sarvar? Jasur! Baqirma menga. Bu ahmoqni qarang nima deyapti. Mana adam o'lgan. Eshitdingmi, Jasur? To'ming ketganmi sani, Sarvar? Ne keldingiz? Boring keting. Boshqa umuman hayotimga aralashmang. Sarvar, bolam. Men senga hammasini tushuntiraman. Eh, mana adam o'lgan, bo'ldi. Sarvar, to'xta. Va Sarvar. Nima qilamiz endi? Sarvar. Ey! Sarvar, bolam. Voy, Sarvar! Sarvar, shoshmagin o'g'lim. Voy, Qochib voy, turing voy. aka. Shoshma. Iya. Shunda o'g'lim bilan gaplashib olay. Posbon turibdi bu yerda. Shahar bedarvoza emas Xo'p, uka. o'g'lim bilan gaplashaman, qaytib chiqaman. Qanaqa o'g'il, qanaqa o'g'il? Hozir pepes chaqiraman. Oyog'i yerga tegizmay olib ketishadi. Ha, xo'p, xo'p. E, xo'p. o'rgildimi? Xo'p, Hamma xo'p, urinib xo'p, kelaveradimi? E, bos.